telefon 12 Pro Max. Bu brendga yetadigani yo'q. Samsung S21 Plus. Sifatni qadrlaydi deganlar uchun. iPhone'da batareya quvvati 3,5 mAh. Samsung'da esa batareya quvvati 5000 mAh. iPhone'da har bitta kamerasi 12 000 megapiksel. Samsung S21'da 108 megapiksel kamera. iPhone dizayniga yetadigani yo'q. Har qanaqasiga dizayn taraflama birinchilikni egallagan. Samsung dizayniga ham yetadigani yo'q. Siz qaysi brendni tanlaysiz? Izohda qoldiring. Ko'p gapirmayman. Men iPhone'ni tanlagan bo'lardim. Kam gapiraman? Samsung'ni tanlagan bo'lardim.